Kelgunimcha sayising bo'p yurayin. Ana harakat qiling, polvon, harakat qiling. Ana maydon markazida. Tayson polvon mahkam bu. Ana Tayson polvon mahkam, mahkam bu, Tayson polvon mahkam bu. Ana! Halollang polvon, tashqaridasan. Chapaver, chapaver, tashqaridasan. Somonga tegmadi. To'g'ridan to'g'ri Tayson polvonga mumkin qolganini aylantirasan. Marradan adash Tayson polvon. Borish Qarabdoldan Mamadiyar Oralovni super nomlotida marraga 1 metr qo'yganda tashqariga tushdi. Faqat to'g'ridan to'g'ri Tayson polvonga mumkin. Tayson, senga mumkin to'g'ridan to'g'ri. Qolganlar aylantiradi. Ana Tayson polvon. Ana mahkam bu, Tayson polvon mahkam bu. Ana! Ana ko'ramiz, tashqaridasan polvon, ana tashqaridasan. Tashqaridasan polvon, tashqaridasan. Hayda, hayda. Hayda. Bayroq. Chopmang, chopmang. Chopmang, chopmang. Eshon bu. Sheba polvon. Qani? Bo'ldi, chiziqqa tegdi. Mashhur polvonlarimizdan Tayson polvon. Forish Qarabdoldan Mamadiyor Orolovni super nomli mashhur oti bilan tashladi. Bir gilam 200 ming so'm solim berasiz. Marraga yaqin qolganda adashdi. Tayson polvon, Forish Qarabdol Mamadiyor Orolovni super nomli oti bilan tashladi.